kimga mavzu onlayn saytlar hurmatli xonimlar janoblar ma'lumki internetda veb saytlar yoki dasturiy ta'minot mavjud bo'lib ularning maqsadi foydalanuvchilarga zarar yetkazishdir masalan fishing spo va boshqalar bunday saytlar ro'yxatini qayerdan topsam bo'ladi hurmat bilan asaf benyamini aquyida fate bok ijtimoiy tarmog'ida baham ko'rgan postlarim bir bir kishi psixiatrik davolanish uchun keladi bemor silkitib menda juda qattiq qo'rquv va xavotirlar bor psixiatr ovozini ko'taradi qichqiradi va gazablanadi bilingki agar qo'rquvni to'xtatmasangiz men sizni oldiraman va sizga beradigan dorilar bilan giyohvand qilaman va aniq bo'lsin siz buni qilmaysiz mening oldimga qo'rquv bilan keling buni tushunyapsizmi ha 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 ikki biror kishi oshqozon og'rigi tufayli shifokorga keladi bemor mening oshqozonim ogriyapti menga ovqat hazm qilish qiyin doktor menga ayt nega meni hazillashyapsan xo'sh ovqatni hazm qilish haqida nima deb o'ylaysiz bu men hazm qiladigan haqiqat agar men ham qila olsam siz ham boshqalardan farq qilmaysiz demak allaqachon hazm qiling bemor achchiq yiglab va qo'rqib ammo menda og'riq bor men uchun hazm qilish juda qiyin meni tushuning doktor batafsilroq xafa bo'lib agar men hazm qil desam hazm qilasan men bilan bahslashmang men shifokorman men esa professionalman sog'liqni saqlash fanlari va donolik bo'yicha jahon chempioni siz men bilan bahslashishga jur'at etayapsizmi men o'zingizni qanday his qilayotganingizni sizdan kora yaxshiroq bilaman ovqatni hazm qiling va darhol klinikani tark eting uch bir kishi psixiatrga keladi doktor iltimos tinchlantirish uchun biror narsa bering iltimos tinchlanmayman psixiatr iltimos men bilan hovliga kel biz qisqa mushtlashamiz bu sizni tinchlantiradi bemor yaxshi psixiatr signalni qozg'atadi bu erda zoravon bemor bor u shifokorlarga qol ko'tarishga jur'at etadi nafaqat shifokorlarga balki menga ham quyosh va oy mavjud bo'lgan odamga uni to'xtating darhol u xavfli u tufayli boshqa quyosh bo'lmaydi aha ha ha tort ruhiy kasalliklar bo'limiga yotqizilgan shaxs shifokorga murojaat qiladi doktor boshim ogriyapti doktor siz ertaga psixolog bilan suhbatlashasiz nima uchun boshingiz ogriyapti deb o'ylayotganingizni bilib olishingiz kerak bemor men boshim og'riyapti deb o'ylamayman men haqiqatan ham bor iltimos meni tekshirib ko'ring doktor bilasizmi boshingiz nega ogriyapti chunki miyangiz yo'q ahmoqlarning boshi doimo ogriyapti mana shunday ruhiy kasalliklar bo'limiga keldingiz ahmoqligingizdan dalolat bemor qichqiradi va keyin erga yiqilib hushini yo'qotadi men buni boshqa qilolmayman meni tekshirib ko'ring iltimos bolimdagi psixiatr jahldor bolib bemorni zorlik bilan olib xonalardan biriga uloqtirib yuboradi oyin qilishni bas tez orada smenani tugataman va uyga ketaman bosh og'riging qiziqtiradi jonim besh psixiatriya bo'limidagi bemor shifokorga menda fikrlar bor psixiatr gazablanib sizda nima bormi fikrlar bu psixiatriya bo'limi va siz bu yerda oylamaysiz nimani oylashga ruxsat berilganligi haqida o'ylashga jur'at etmang men sizni oxirgi marta ogohlantiraman bemor ammo menda haqiqatan ham oylar bor men sizning uyingizga tashrif buyuraman deb oyladim psixiatr batafsilroq jahli chiqadi siz hech qachon lekin hech qachon mening uyimga kelmaysiz uka men universitetda o'qiganman ilmiy darajalarim bor va siz kasalsiz shuning uchun kasal bo'lib qoling darhol to'xtating lekin darhol oz fikrlaringiz bilan bemor ammo bu to'g'ri emas oylashimga ruxsat berilgan shifokorlar o'zaro maslahatlashishadi unga tinchlantiruvchi ukol qilaylik bir oy davomida u yotoqdan qimirlamaydi unga saboq olsin faqat biz psixiatrlar o'ylashimiz mumkin olti psixiatriya bo'limiga yotqizilgan bemor shifokorga yaqinlashadi va so'raydi ayting chi siz psixiatriyani bilasizmi psixiatr bu ahmoqona savol nima albatta men psixiatriyani bilaman men bakalavr darajasini 2-chi, 3-chi va 4-chi va siz uchun ham 5-chi daraja bilan tugatganman men psixiatriya fanlari va tibbiy donolik bo'yicha oliy universitetda o'qiganman psixiatrlar donolikni ixtiro qildilar men psixiatriya haqida hamma narsani bilaman va uni besh barmoqdek bilaman bemor va siz haqiqatan ham kaftingizni bilasizmi psixiatr gazablana boshlaydi menga ahmoqona savollar berishni va ahmoqona savollar berishni bas men qolimning kaftini bilaman ularning kaftini kim bilmaydi bemor men men kaftimni bilmayman psixiatr bolimdagi signalni tetiklaydi bu erda mudrab qolgan bemor bor ahmoqona savollar beradi kaftini bilmaydi va eng yomoni psixiatrlarga qopol munosabatda bo'ladi bemor men siz bilan hazillashdim albatta men kaftimni bilaman psixiatr sizni hozir bir oyga karserga jo'natamiz balki shu yo'l bilan psixiatrlarga qo'pol bo'lmaslikni o'rganarsiz biz hazil qilmaymiz biz bilan doim gaplashasiz lekin doimo boshingizni egib gapirasiz va ko'zlaringiz pastga qaraydi buni tushunasizmi va siz hech qachon sinab ko'rishga jur'at etmaysizmi yoki hatto biz bilan kulishni o'ylamaysizmi qanday o'rganasiz yetti psixiatrlar uyushmasining katta konferensiyasi bo'lib o'tmoqda konferensiya direktori so'zini ochadi va shunday deydi biz psixiatrlar va dunyo va koinotning hamma narsa va hamma narsa uchun chempionlari barchamiz uchun yaxshiroq yashash muhitini yaratish uchun jamiyatimizdan ruhiy kasallarning kiruvchi elementlarini olib tashlashni muhokama qilishimiz kerak kim qarshi zalda sukunat kutilmaganda sahnaga o'zini kasaba uyushmasi psixiatri sifatida namoyon etgan ruhiy nosoglom odam kirib keladi va u pinxona so'zlarga quloq tutadi menimcha aqli zaiflar jamiyatga integratsiyalashgani yaxshi bo'lardi bu bizga ham jamiyatga ham yaxshi bo'lardi biz yashayotgan joyda konferensiya direktori men endi itoatsiz psixiatrni qo'lga olishim kerak uni kasaba uyushmasidan chiqarib tashlashim uni lavozimidan chetlashtirish va uni javobgarlikka tortishim kerak zalda shov shuv ko'tariladi anjuman ishtirokchilari rejissyordan asl shaxsini hech kim bilmaydigan ayni paytda vahima ichida voqea joyidan qochib ketgan do'stini hibsga olishni talab qilmoqda anjuman direktori odamni taqib qila boshlaydi yigilish ishtirokchilaridan tezroq tutinglar bu muqaddas izlanish ular ko'chada bo'lganida qochgan erkak mashinasiga ottirib voqea joyidan uzoqlasha boshlagan yigilish direktori ham mashinasiga otiradi va shahar ko'chalarida quvish davom etadi psixiatrlar assotsiatsiyasi direktori mashinani vahshiyona va ehtiyotsizlik bilan boshqaradi mashinasi toqnashib ketganda ikki kishini bosib oladi va ko'chadagi daraxtga tiqilib qoladi va afsuski politsiya bo'limi yonida politsiya xodimlari haydovchini zudlik bilan to'xtatib qo'yishadi ikkala qolini ham qo'liga kishan <imitation> boglab oz qilmishi va yovvoyi haydashini tushuntirishni so'rashadi psixiatr haydovchisi politsiyaga tushuntiradi men hozir muqaddas quvginni boshqardim militsiya xodimlarining jahli chiqib gumondorning oyoqlariga ham kishan solib endi biz bilan qo'lga olish uchun keling ko'ramiz kim kimdan muqaddasroq biz yoki siz sakkiz bolimdagi psixiatr bemordan so'raydi bugun qandaysiz bemor yaxshiman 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 psixiatr sabr toqatni yo'qotib jahlini boshlaydi men sizdan nima so'radim faqat yaxshiligingizni aytishingiz kerakmi xo'sh nega jahannamga javob bera olmaysiz bemor yaxshiman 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 psixiatr bemorni majburan qo'mitaga olib boradi bu sizga yordam bermaydi psixiatr sizga savol berganda javob berasiz komissiyada ko'plab xodimlar o'tirishadi va uning ochilishida bemorga isming nima deb so'raladi bemor mening ismim ismim mening ismim qo'mitadagi psixiatr nima bo'ladi siz hatto ismingizni aytishga ham tayyor emassiz agar tushunmasangiz yana so'rayman ismingiz nima va bu safar javob berasiz bemor mening ismim ismim mening ismim psixiatr jahli chiqadi va bemorni qattiq silkitadi ismingizni darhol ayting bemor hushini yo'qotadi va qulab tushadi psixiatr tez yordam markaziga qo'ng'iroq qiladi va operator javob beradi salom qanday yordam bera olaman psixiatr bu yerda hushidan ketib yiqilib tushgan bemorimiz bor uni tezda reanimatsiyaga olib boring operator va bemorning ismi nima psixiatr u bizga ismini aytishga rozi bo'lmadi lekin bu muhim emas uning hayoti xavf ostida tez kel operator kechirasiz lekin bemorning ismisiz qo'ng'iroqni ocholmayman shifokor xonasida xodimlar unda muhim emas ismingizni ayting asosiysi ular bemorni qutqaradi psixiatr ismimni aytsamchi chegarasi bor u bemor men esa psixiatrman psixiatr operatorga qaytib keladi va iltimos qiladi bemorning ismini bilmayman lekin bu muhim emas tezroq keling va unga gamxo'rlik qiling men palatamda vafot etgan bemor uchun javobgarlikni xohlamayman operator men juda afsusdaman lekin u sizning palatangizda oladi bu protseduralar jarayonlar hayotni saqlab qolishdan muhimroqdir bunga siz albatta rozi bo'lasiz to'qqiz bir kishi cho'ntaklari bosh plastik koplarga tola ko'chada ketmoqda bir militsioner otib ketadi va so'radi cho'ntagingizda nima bor fuqaro mening cho'ntagimda hech narsa yo'q fuqaro yurishda davom etmoqda politsiyachi uning yo'lini tosib yana so'raydi cho'ntagingizda nima borligini ko'rsating politsiyachi erkakning cho'ntagiga qo'l uzatadi bu sizga yordam bermaydi cho'ntagingizda nima borligini ayting fuqaro militsionerning qoliga tegadi va tushuntiradi hech narsa faqat bosh poletilen paketlar politsiyachi qolunga tegding siz militsionerga oz burchini bajarishda tosqinlik qilganingiz uchun hibsga olindingiz ha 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 on va bu safar butunlay boshqacha hikoya jiddiy va hech qanday hazil emas hikoya haqiqiy voqea bo'lib ko'rinadi men buni ko'p yillar oldin og'zaki ravishda eshitganman men bu so'zlarni ikki ming yigirma ikki yil dekabr oyida yozyapman ismi yoki u haqidagi biron bir ma'lumotni maxfiy sabablarga ko'ra yozmayman shuni ta'kidlashni istardimki men ushbu aniq voqea yozilganmi yoki yo'qmi bugungi kungacha bilmayman hikoya birinchi jahon urushi tugaganidan bir ming to'qqiz yuz o'ttiz uch yil o'ttiz yanvarda fashistlar rejimi kuchayguniga qadar mavjud bo'lgan germaniya veymar respublikasida boshlanadi bir yahudiy miller ismli nemis zavod egasida ishlaydi siz bilganingizdek juda keng tarqalgan nemis nomi har kuni ertalab ishga kelgan yahudiy ishchi ish beruvchiga xayrli tong janob miller deydi ko'rinishidan xayrli tong salomlashish juda odatiy va alohida ma'nosiz natsistlar hokimiyat tepasiga kelgan paytdan boshlab ularning yollari ajralib ketdi yahudiy ko'plab do'stlari singari ishdan bo'shatilgan va gettoga surgun qilingan va o'sha miller vermaxtga qo'shilgan yana bir necha yil o'tadi va biz bilganimizdek tobora kuchayib borayotgan yahudiylarning kuginlari natijasida o'sha yahudiy konslagerga jo'natiladi va mashum tanlovlar dan biriga tushib qoladi u tosatdan qarshisida o'sha lagerda yuqori lavozimni egallagan o'sha janob millerni ko'radi yahudiy millerni taniydi lekin miller uni tanimaydi uni yoq qilish uchun yuborilishi kerak bo'lganidan bir necha daqiqa oldin yahudiy janob millerning oldida turadi va unga aytadi xayrli tong janob miller janob miller tosatdan o'zining sobiq xodimini va xayrli tong salomini eslaydi va shunday deydi yo'q men sizni darhol qoyib yuboraman men sizga hech qanday zarar yetmasligini tekshiraman ma'lumki janob miller oz va'dasini bajardi va o'z hayotini xavf ostiga qo'yib sobiq xodimi qatl qilinmasligiga ishonch hosil qildi va aftidan yahudiy halokostdan omon qolgan va barchasi o'sha xayrli tong tufayli o'sha paytda juda ma'nosiz bo'lgan bayonot albatta bu erda juda ko'p axloqiy jihatdan qiyin savollar tugilishi mumkin o'sha yahudiy omon qolgan uning ko'plab do'stlari vafot etgan xulosa ham hayratlanarli o'sha paytda juda ahamiyatsiz bo'lib tuyulgan narsa qanday qilib tosatdan shunday taqdirga aylandi shuni ta'kidlashni istardimki menda bu yerda etishmayotgan qo'shimcha tafsilotlar yo'q bu qaysi lager bo'lganini qaysi yil yoki sanani yoki bu yahudiyning ismi nima ekanligini va ikkinchi jahon urushidan keyin u bilan nima sodir bo'lganini bilmayman holokos tugadi va albatta bu yerda juda ko'p boshqa tafsilotlar etishmayapti masalan zavod germaniyaning qaysi shahrida joylashganligi u yerda nima ishlab chiqarilganligi va o'sha nemis xalqlar orasida solihlik huquqini olganmi yoki yo'qmi bularning barchasi menga noma'lum on bir demansning rivojlangan bosqichida bo'lgan keksa odam taksiga otiradi u haydovchiga kerakli joy yozilgan eslatmani uzatadi haydovchi men hisoblagichni yuguraman yo'lovchi javob bermaydi haydovchi yaxshi xavfsizlik kamarini taqing yo'lovchi javob bermayapti haydovchi gazablanib yo'lovchining xavfsizlik kamarini o'zi boglaydi sizning muammongiz nima xavfsizlik kamarini taqishning nima muammosi yo'lovchi javob bermayapti taksi haydab manzilga yetib boradi haydovchi nimaga qarab turibsan menga pul ber taksidan tush yo'lovchi pulni unutibman haydovchi bema'ni gaplaringizni to'xtating menga tolang bo'lmasa sizga politsiya mashinasini buyurtma qilaman yo'lovchi politsiya nima haydovchi tez orada militsiya nimaligini ko'rsataman men ularni chaqirdim tez orada kelishadi yo'lovchi javob bermayapti politsiya yetib keladi va taksi haydovchisi ularga bu yerda menga pul to'lashni istamaydigan bir yo'lovchi bor va u politsiya nimaligini bilmasligini davo qilmoqda deydi politsiya xodimlari yaqinda u politsiya nima ekanligini bilib oladi politsiya xodimlari yo'lovchiga o'girilib iltimos biz bilan yur biz sizni hibsga olamiz yo'lovchi javob bermayapti jahli chiqqan politsiyachilar yo'lovchini kuch bilan mashinaga olib borib hibsga olishadi politsiya bo'limida ular mahbusdan so'rashadi isming nima sizni nimada ayblayapsiz hibsga olingan odam nima uy politsiya tergovchilari sizdan nima so'rashayotganiga javob bering biz sizdan uy haqida so'ramadik nima uchun hibsga olinayotganingizni so'rayapmiz hibsga olingan odam uy uy tergovchilar mahbusni masxara qilishdi uning tushunishida muammo bordir biz uni bir kechaga qamab qo'yamiz tushunishga yordam beramiz kechasi mahbus vafot etdi va politsiya erta tongda uning jasadini topib kula boshladi mana u olishni unutmadi uning ajoyib xotirasi borligidan dalolat beradi biz juda xavfli jinoyatchini qo'lga olishga muvaffaq bo'ldik shaffo qat'iy faolligingiz yuqori operativ darajangiz va taksiga pul to'lamaydigan firibgarni qo'lga olganimiz uchun katta professionalligingiz uchun sizga rahmat oddiy fuqaro tatyana kaduchkin yengish ni yaratishga qaror qildi u shaffof nogironlar deb ataydigan yordami bilan harakat hozirgacha isroil davlatining turli burchaklaridan 500 ga yaqin odam uning harakati uchun to'plangan 7 kanal kundaligi ga bergan intervyusida u loyiha va tegishli tomonlardan tegishli va yetarlicha yordam olmagan nogironlar haqida gapiradi chunki ular shaffofdir uning so'zlariga ko'ra nogiron aholini ikki guruhga bo'lish mumkin aravachali nogironlar va aravachasiz nogironlar u ikkinchi guruhni shaffof nogironlar deb belgilaydi chunki u nogironlar aravachasiga ega bo'lgan nogironlar yetmish besh bir yuz foiz nogironlik deb belgilangan bo'lsada bir xil xizmatlarni olmasligini aytadi bu odamlar deydi u ozlari tirikchilik qila olmaydilar va ular nogironlar aravachasiga ega bo'lgan qo'shimcha xizmatlarga muhtoj masalan shaffof nogironlar milliy sugurta institutidan kam nogironlik nafaqasi oladilar maxsus xizmatlar uchun nafaqa eskort nafaqasi harakatlanish nafaqasi kabi ba'zi qo'shimchalarni olmaydilar va ular uy joy vazirligidan kamroq nafaqa oladilar kaduchkin tomonidan o'tkazilgan tadqiqotga ko'ra bu shaffof nogironlar isroilda 2016 yilda nonga och odamlar yo'qligini davo qilishga urinishlariga qaramay nonga och u o'tkazgan tadqiqot shuningdek ular orasida oz joniga qasd qilish darajasi yuqori ekanligini ta'kidlaydi ozi asos solgan harakatda u ochiqoydin nogironlarni davlat uy joylari uchun kutish ro'yxatiga kiritish ustida ishlamoqda buning sababi uning aytishicha ular odatda ushbu ro'yxatga kirish huquqiga ega bo'lishlari kerak u knesset a'zolari bilan ko'plab uchrashuvlar o'tkazadi va hatto knessetdagi tegishli qo'mitalar yigilishlari va muhokamalarida qatnashadi ammo u yordam berishga qodir bo'lganlar quloq solmaydi tinglovchilar esa muxolifatda shuning uchun yordam bera olmaydi deydi endi u tobora ko'proq shaffof nogironlarni unga qo'shilishga ularga yordam berishi uchun unga murojaat qilishga chaqirmoqda uning fikricha agar vaziyat bugungidek davom etsa o'z huquqlari va yashash uchun asosiy shart sharoitlarni talab qiladigan nogironlar namoyishidan qutulib bolmaydi hurmat bilan assaf benyamini kostarika ko'chasi 115, akvartiraga kirish tort kiriyat menahem quddus israil pochta indeksi 9662592. mening telefon <inaudible> raqamlarim uyda to'qqiz yuz yetmish ikki ikki olti tort ikki yetti yetti besh yetti mobil to'qqiz yuz yetmish ikki ellik sakkiz olti yetti sakkiz tort oh tort oh faks to'qqiz yuz yetmish ikki yetmish yetti ikki yetti oh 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 yetti olti hurmat bilan fan va texnologiyalar markazi ikki itshakrabins misr chiti toberi on birqavat petaxtik va isroil tort to'qqiz besh bir yetti uch sakkiz pochta manzili po uch ming ikki yuz olti petaxtikva isroil tort to'qqiz besh ikki sakkiz oh bir tel to'qqiz yuz yetmish ikki uch yetti yetti tort olti olti to'qqiz to'qqiz dbl ms org il hurmat bilan fan va texnologiya huquqi markazi ikki itshak rabins bsr chiti toberi on birqavat petaxtik va isroil tort to'qqiz pochta manzili po 3206, Petah Tikva, isroil tort to'qqiz tel oh uch yetti quyida men turli joylarga yuborayotgan maktub kimga mavzu Ish goyalarini qidirish hurmatli xonimlar janoblar men qudduslik ellik yoshli odamman nogiron va ogir kasalliklardan azob chekayotgan odam ko'p yillar davomida men mehnat bozoriga qaytolmadim vaziyatim va cheklovlarim tufayli men buni amalga oshirishim mumkin bo'lgan noanaviy goyalarni izlashim kerak va quyida bir nechta misollar bir men google e, yoki fatibog kabi texnologiya gigantlari filippinning manila shahrida joylashgan pudratchi kompaniyasini boshqaradigan asal porsuq loyihasi haqida oqidim ushbu kompaniya yoki boshqa pudratchi kompaniyalar xodimlarining roli ushbu soha bilan shug'ullanuvchi kompaniyalar soni noma'lum muammoli kontentni giyohvandlik fohishalik pedofiliya qatl haqidagi eshittirishlar yoki terroristik faoliyat va boshqalar olib tashlashdan iborat internet ikki ming o'n sakkiz yilda dushanba may kinoteatrida xans blok va morits reysvic nomli nemislar ushbu kompaniyalardagi ishchilarning ishi haqida internet tozalovchilar nomli hujjatli filmni suratga olishdi men masalan bunday ramkada ishlash haqida o'ylardim shuni ta'kidlab o'tamanki men bunday ishning u bilan shug'ullanuvchilarga nisbatan haqoratli xususiyatini toliq bilaman turli nashrlarga ko'ra bu ishlarda ishlaganlarning ko'pchiligi vafot etgan yoki muqobil ravishda juda jiddiy ruhiy va jismoniy kasalliklarga duchor bo'lgan qiyin tarkibga doimiy va kundalik ta'sir qilish natijasi biroq bu meni to'xtatmaydi va bu mening hayotimda yo'qotadigan hech narsam qolmaganligi sababli va men ko'p yillar davomida aytib o'tganimdek men mehnat bozoriga qaytolmadim barcha boshqa variantlar tashkilotlarga ish kengashlariga yordam berish yoki ko'plab kompaniyalar bilan bevosita bog'lanish va ko'p yillar davomida charchagan ikki ma'lumki o'z nomidan kinofilmlar uchun ma'lum, ki, kino malum sahnalarni suratga olgan prodyuser kompaniyalar va ssenariy mualliflari ba'zan jasadlar yoki aftidan olgan odamlar tasvirga olingan qismlarni suratga olishadi men jasadlarni tasvirlash bo'yicha bunday ish haqida o'ylardim buning uchun hech qanday jismoniy kuch talab qilmaydigan ish shuningdek ogir nogironlik albatta xalaqit bermasligi kerak shuni alohida ta'kidlagan bo'lardimki bu hazil yoki biron bir hazil emas men buni jiddiylik bilan aytyapman va agar iloji bo'lsa ham hech bo'lmaganda bir qarashda bu kulgili yoki ahmoqona ko'rinadi uch men dasturiy ta'minotni oqitish sohasi borligini eshitdim ya'ni roli sun'iy intellektni ishlab chiqish yoki mashinani o'rganish tizimlariga ma'lumotlarni kiritish bo'lgan xodimlar zarur bo'lgan ish ma'lumotlarni kiritish orqali dasturlar muayyan vaziyatlarda qanday harakat qilish yoki qanday munosabatda bo'lishni o'rgatadi menimcha bunday ish bir tomondan qobiliyat bo'lmagan holatlar uchun ajoyib yechim bo'lishi mumkin jismoniy nogironlik tufayli jismoniy mehnat yoki juda ko'p harakat qilish lekin ayni paytda bilim ham yo'q dasturlashda ishlash uchun yetarlicha kompyuterlar finlyandiya qamoqxonalarida mahbuslarga bu ishni qilishga ruxsat berishganini eshitdim men bunday ishda işte ham bu mumkin va men sigishim mumkin deb o'yladim ogir nogironligi bo'lgan odam ham joylashishi mumkin bo'lgan garri ishlar bo'yicha boshqa goyalaringiz bormi hurmat bilan assaf benyamina kostarika ko'chasi bir yuz o'n besh akvartiraga kirish tort kiriat menahem

bir mening it raqamim oq ikki to'qqiz besh tort yetti tort oh uch ikki mening elektron pochta manzillarim oh ikki to'qqiz besh tort yetti tort oh uch balla cho il yoki as yetti yuz sakson uch agmayl chom yoki assaf bir yuz to'qson yetti ming ikki yuz ellik tort yao cho il yoki as benyamini yandex chom yoki assafbenyamini xotmayl chom yoki assaf oh oh ikki mayl ikki borld chom yoki assaf protonmayl chom yoki benyamini chom yoki asafbenyamini bir yuz oltmish uch chom uch vitaye asaf benyamini shaxsiy ma'lumotlar assaf benyamini tel oh ikki to'qqiz besh tort yetti tort oh uch tugalgan yili noyabr on birinchi o'n to'qqiz yetmish ikki manzil kostarika ko'chasi bir yuz o'n besh kiryat menahem quddus isroil telefon raqamlari uyda to'qqiz yuz yetmish ikki ikki olti tort ikki yetti yetti besh yetti mobil to'qqiz yuz yetmish ikki ellik sakkiz olti yetti sakkiz tort oh tort oh faks to'qqiz yuz yetmish ikki yetmish yetti ikki yetti oh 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 yetti oldi ta'lim o'n yillik oqish va qisman oqish harbiy xizmat tibbiy sabablarga ko'ra ozod qilish ish tajribasi bir ming to'qqiz yuz to'qson bir yil reshet duradgorligida ishlagan janubiy telavef bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkiz ikki ming besh yillar milliy kutubxonada ishlash kutubxonachilarning professional jamoasiga turli xil vazifalarni bajarishda yordam berish ikki ming to'qqiz ikki ming o'n avgat zargarlik buyumlarini saralash tarmog'ida ishlagan ikki ming o'n to'qqiz yil fevral may hmsoft kompyuter kompaniyasida ishlash ikki ming yigirma yil fevral oyining boshi ko'chada otkinchilarga gazeta tarqatish uchun uch ish kuni ko'ngillilik nogironlar kurash shtabida faol quddus munitsipalitetining huquqlardan foydalanish markazida muhtoj aholiga yordam berishda ko'ngillilik umumiy ma'lumot yuqori motivatsiya og'zaki va yozma ravishda yaxshi ifodalash qobiliyati improvizatsiya va muammolarni hal qilish qobiliyati fuqarolik jamiyati tashkilotlari bilan anchadan beri tanishman men ogir yuklarni ko'tarishga va oyoqlarimda uzoq vaqt turishga tosqinlik qiladigan jismoniy nogironlikdan aziyat chekaman e quyida men turli joylarga yuboradigan elektron pochta xabari bor kimga mavzu veb sayt reklamasi hurmatli xonimlar janoblar men sayt egasiman xtbs bl Disability 55 besh chom nogironlar masalasi bilan shug'ullanadi sayt word press tizimida qurilgan bu 67 tilda ko'p tilli sayt o'zbek ukrain urdu ozarbayjon italyan indoneziya island alban amhar ingliz eston arman bolgar bosniya birma belarus bengal bastk gruzin nemis daniya golland vengriya hind vyetnam tojik turk turkman telugu tamil yunon yahudiy yapon latv litva mogul malay malta makedon norveg nepal sohili sinxal xitoy sloven slovak ispan serb ibroniy arab pushtu polyak portugal filippin fin fors chex fransuz koreys qozoq katalon qirg'iz xorvat rumin rus shved va tay men saytni targib qila oladigan tizimni qidiryapman sizningcha bu borada kim yordam bera oladi hurmat bilan asaf binyamin kostarika ko'chasi bir yuz o'n besh akvartiraga kirish torрt kriat меnaхэm quddus pochta indeksi to'qqiz olti olti ikki besh to'qqiz ikki mening telefon raqamlarim uyda to'qqiz yuz yetmish ikki ikki olti tort ikki yetti yetti besh yetti mobil to'qqiz yuz yetmish ikki ellik sakkiz olti yetti sakkiz tort oh tort oh faks to'qqiz yuz yetmish ikki yetmish yetti ikki yetti oh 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 yetti oldi poststriptum bir men hech qachon veb saytni reklama qilish mavzusi bilan shug'ullanmaganimni aytaman va menda bu borada hech qanday bilim yoki tayyorgarlik yo'q 2. mening id raqamim oh iki, tok, kus, beş, tort, yetti, tort, oh uch

tort men windows on operatsion tizimidan foydalanam 5. men Chrome brauzeri yordamida internetda kezaman va korish muammosi tufayli ekran harflarini sezilarli darajada kattalashtiraman 6. shuni ta'kidlashni istardimki men milliy sugurta institutining nogironlik nafaqasi bilan qo'llab quvvatlanadigan nogiron odamman shuning uchun bu masalada yordam uchun tolov qobiliyatim juda muammoli quyida men turli joylarga yuboradigan elektron pochta xabari kimga mavzu onlayn arxivlar hurmatli xonimlar janoblar men faoliyat sohasi turli xil arxivlar yoki toplamlarni turli davrlardagi fotosuratlar noyob fotosuratlar va boshqalar yuklash bolgan ijtimoiy tarmoqni topishga harakat qilyapman bunday tarmoqni bilasizmi hurmat bilan asaf binyamin костaрika ko'chasi, 115. Akvartiraga kirish tort. aквартирaгa кириш торт кирият pochta indeksi 9662592. Mening telefon raqamlarim uyda to'qqiz yuz yetmish tort mobil to'qqiz oq tort og

oh ikki to'qqiz besh tort yetti tort oh uch balla cho il yoki asp yetti yuz sakson uчh agmayl chom yoki asaf bir yuz tокqсon yetti миng ikki yuz ellik торт yahoo cho il yoki as benyamini yanдeх chom yoki asaf benyamini хотмaйl чом yoки aсаф протонмайл чом yoки бенyamинiвк чом yoки aсаф бенyяминi бир yuз oлтмыш үч чом үч менин вебсайтым хтбс дб дисабилити элlик беш чом quyida men turli joylarga yuboradigan elektron pochta xabari kimga mavzu yozish xizmatlari hurmatli xonimlar janoblar men sayt egasiman xts blv disability ellik besh chom nogironlar masalasi bilan shug'ullanadi sayt wordpress press tizimida qurilgan bu 67 tilda ko'p tilli sayt o'zbek ukrain urdu ozarbayjon italyan indoneziya island alban Amhar, ingliz eston arman bolgar bosniya birma belarus bengal bastk gruzin nemis daniya golland vengriya hind Vietnam, tojik turk turkman telugu tamil yunon Yahudi, yapon latv litva mogul malay malta makedon norveg nepal suohili sinxal xitoy sloven slovak ispan serb ibroni arab pushtu polyak portugal filippin fin fors Chekh, fransuz koreys qozoq katalon qirg'iz xorvat rumin rus shved va tay men ushbu tillarda veb saytim uchun maqolalar yozish xizmatini qidiryapman bunday xizmatni taqdim eta oladigan kompaniyalarni bilasizmi hurmat bilan asaf binyamin kostarika ko'chasi 115 akvartiraga kirish tort kiryat menahem quddus israil pochta indeksi 9662592 mening telefon raqamlarim uyda to'qqiz mobil to'qqiz yuz yetmish ikki ellik sakkiz olti yetti sakkiz tort oh tort oh faks to'qqiz yuz yetmish ikki yetmish yetti ikki yetti oh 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 yetti olti post striptum bir mening id raqamim oh ikki to'qqiz besh tort yetti tort oh uch ikki mening elektron pochta manzillarim oq ikki to'qqiz besh tort yetti tort oh uch balla cho il yoki aspi yetti yuz sakson uch agmayl chom yoki asaf bir yuz to'qson yetti ming ikki yuz ellik tort yahoo cho il yoki as benyamini yandex chom yoki asaf benyamini xotmayl chom yoki asaf f proton mayl chom yoki benyamini chom yoki asaf benyamini bir yuz oltmish uch chom uch men windows on operatsion tizimidan foydalanaman tort men chirome brauzeri yordamida internetda kezaman va korish muammosi tufayli ekran harflarini sezilarli darajada kattalashtiraman quyida men milliy sugurta institutining qudduz filialiga yuborgan xat manzilga yubordim milliy sugurta instituti qudduz tumani tort shimol ben set ko'chasi qudduz israil pochta indeksi to'qqiz tort bir tort yetti oh tort o'n besh butun bir ikki ikki ming yigirma ikki kimga milliy sugurta instituti quddus tumani mavzu funksional hisobot ikki ming yigirma ikki yil yigirma bir noyabr dushanba kuni soat o'n tort oh ohida milliy sugurta instituti hamshirasi mening kvartiramga tashrif buyurdi va bu men bosh vazir maxsus xizmatlarga nisbatan davo arizasi bilan chiqqanimdan keyin ertalab menga dori darmonlarni davolash sogligim va kundalik faoliyatim haqida turli savollar berishdi menimcha bunday sovuqdan keyin milliy sugurta instituti hamshirasi bu haqda toza hisobot yozgan men haqimda yozilgan hisobotni olishga qiziqaman agar siz menga hisobot yuborishga tayyor bo'lmasangiz buning sabablarini bilishingizni so'rayman men davoning holati to'g'risida ham ma'lumot olishdan manfaatdor bo'lardim hurmat bilan assaf benyamina kostarika ko'chasi 115 Akvartiraga kirish toрт kiрият менахэmм Quddus israil pochta indeksi 9662592 mening telefon raqamlarim uyda to'qqiz mobil to'qqiz ellik sakkiz olti yetti sakkiz tort oh tort oh faks to'qqiz yuz yetmish ikki yetmish yetti ikki yetti oh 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 yetti oldi post striptum bir mening it raqamim oh ikki to'qqiz besh tort yetti tort oh uch ikki mening elektron pochta manzillarim oq ikki to'qqiz besh tort yetti tort oh uch balla cho il yoki asb yetti yuz sakson uch agmayl chom yoki asaf bir yuz to'qson yetti ming ikki yuz ellik tort yaho cho il yoki as benyamini yandex chom yoki asaf oq oq ikki mayl ikki boruld chom yoki asaf hot mayl chom yoki asaf proton mayl chom yoki benyamini vk chom yoki asafbenyamini bir yuz oltmish uch chom uch mening kvartiramni tekshirgan milliy sugurta instituti hamshirasi sima to'qqiz yuz yetmish ikki ellik yetti ikki ikki besh tort uch ikki tort men joylashgan terapevtik muhit reut uyushmasi avivet mehmonxonasi ha avivet ko'chasi olti kiryat menahem quddus isroil pochta indeksi to'qqiz olti besh oh sakkiz bir olti yotoqxona ofislaridagi telefon raqamlari to'qqiz yuz yetmish ikki ikki olti tort uch ikki besh besh bir va to'qqiz yuz yetmish ikki ikki olti tort ikki sakkiz uch besh bir yotoqxonaning elektron pochta manzili avivit olti barak net il mening kvartiramda uy vazifasini bajaradigan yotoqxona jamoasining ijtimoiy xodimi sara xonim stora to'qqiz yuz yetmish ikki o besh men kuzatuv ostidagi oilaviy shifokor doktor brandon styart tlalit Health Services, xatalet klinikasi daniel yanovskiy ko'chasi 6 uy quddus israil pochta indeksi to'qqiz uch uch sakkiz olti ox bir ofis telefon raqami klinika to'qqiz yuz yetmish ikki ikki besh oh to'qqiz sakkiz ikki sakkiz ikki faks raqami klinika ofislari to'qqiz yuz yetmish ikki ikki olti yetti uch sakkiz besh besh bir olti qo'shimcha shaxsiy ma'lumotlar tugalgan sana noyabr o'n birinchi o'n to'qqiz yetmish ikki yoshi ellik oilaviy ahvoli boydoq i quyida turli joylarga yuborayotgan maktub kimga mavzu blog uchun yozish hurmatli xonimlar janoblar men sayt egasiman xtbs blv disabiliti ellik besh chom nogironlar masalasi bilan shug'ullanadi sayt wordpress press tizimida qurilgan bu oltmish yetti tilda ko'p tilli sayt o'zbek ukrain urdu ozarbayjon italyan indoneziya island alban amhar ingliz eston arman bolgar bosniya birma belarus bengal bastk gruzin nemis daniya golland vengriya Hind, Vietnam, tojik turk turkman telugu tamil yunon Yahudi, yapon latv litva mogul malay malta makedon norveg nepal sohili Sinhal, xitoy sloven slovak ispan serb Ibroni, arab pushtu polyak portugal filippin fin fors chex fransuz koreys qozoq katalon qirg'iz xorvat rumin rus shved va tay men ushbu tillardagi veb saytlarda maqolalar chop etish uchun pul tolaydigan kompaniyalarni qidiryapman siz bunday xizmatni bilasizmi hurmat bilan asaf benyamini kostarika ko'chasi bir yuz o'n besh akvartiraga kirish tort kiryat менахэm куdduс isrаил pochta indeksi to'qqiz olti olti ikki besh to'qqiz ikki mening telefon raqamlarim uyda to'qqiz yuz yetmish ikki ikki olti tort ikki yetti yetti besh yetti mobil to'qqiz yuz yetmish ikki ellik sakkiz olti yetti sakkiz tort oh tort oh faks to'qqiz yuz yetmish ikki yetmish yetti ikki yetti oh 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 yetti olti post striptum bir mening id raqamim Oq ikki to'qqiz besh tort yetti tort oh mening elektron pochta manzillarim oq ikki to'qqiz besh tort yetti tort oh uch balla cho il yoki asp yetti yuz sakson uch agmayl chom yoki asaf bir yuz to'qson yetti ming ikki yuz ellik tort yahoo cho il yoki as benyamini yandex chom yoki asaf benyamini xot mayl chom yoki asaf f protonmayl chom yoki benyaminivk chom yoki asaf benyamini bir yuz oltmish uch chom uch men operatsion tizimdan foydalanam windows on tort men chirome brauzeri yordamida internetda kezaman va korish muammosi tufayli ekran harflarini sezilarli darajada kattalashtiraman j mening havolalarim bir rumble chom kanali asaf benjamin ikki tarjima xizmatlari uch achast chom sayti tort tarmoq patreon kom besh magenet chom orqali pul ishlang